Assalomu alaykum. Hormang aka, charchamayapsizmi? Aka, oltin valyuta bu. Nechi pul ekan лоток? Yarim soat 50 000dan. Yarim soat deydi. Лоток kamsiz? Да. Bir ikkita berib yuboring. Qaysi kartangizdan berasiz? Qaysi kartangiz bormi? Mana karta. Ha, mana. Rahmat, salomat bo'ling. Men sizga. Rahmat. E'tiboringlar, oyog'iga kiysinlar. Adashtirib yubormang. O'ng oyoq, chap oyoq. Hop. Sal nariroq o'tiring. Sizdan baloxoda keladi. Voy. O, tilla balu. Oddiy balu emas, uni hidi yo'q. Nima deysiz? Keling. Bundoq qilasiz, keyin qadaladi. Yo'q, mana bosilmayapti, qarang. Kuchliroq qiling. Olib qo'ying qo'llaridan, hozir olib kirib ketyapti лоток ka. Aka, yordam beraymi? Keling, yordam beraman. Ha, bolani ko'ryapsizmi? Orqamga uchayotgan shogirdlarimdan. Qayog'i? Shogird bitta. Aylan bering, aka. Bitta. Yo'q demaydi, shogirdni. Yo'q demaydi. Ustoz gapiradi, shogird qiladi. Uy, Siz nima qilmadimi? voy onasi. Yordam kerak emas. Voy, yordam kerak emas. Mayli, qo'lingiz. Ha? Voy, rahmat. Turib oldim o'zim. 1 2 3. O'zim amallayman. Amallovos aka, men yordam bermasam tura olmassizda. Tilla balig'im bilan rasmga tushaman faqat, bo'ladimi? Bemalol, oladi. Yuring. Настоящий mi? Ha? He, mani tilla balig'im bor edi, bu bolada yo'q lekin. He, mayli aka. Chiqish qayerda edi? Chiqib keta qoling. Menga qarang. Jahlingiz chiqyaptimi? Men jahlim chiqadi. Xafa bo'lgandek bo'ldingiz-da. Voy. Erkak kishi ham xafa bo'ladimi? O'z Telegramingiz bormi? Bor. Voy, oling, oling, men egilsam bo'lmaydi. Men Telegram yozib olasizmi? Ha, bering. Shundoq Telegramga kirib поиск ga so'm set bot deb yozsangiz, 40 mingtadan oshgan bizani botimiz chiqadi. Instagramdan любой ссылка ni olib tashlaysiz cho'tga, ham videosini, ham musiqasini shundoq chiqazib beradi. Effektlar tugmasini bossangiz, 8 konsertli versiya, slow versiyalarni shundoq chiqazib beradi. Musiqani effektli qilib eshitsangiz bo'ladi. Men. Bo'ldim. Hm?